Assalomu alaykum, Nodir aka. Tuzukmisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? 100 dollar aka yutib olishingiz mumkin hozir. 200 berib yutmay qo'ying. Qarang, qarang. Instagramga kirib, menga obuna bo'lib, 10 ta videoga like bosgan bo'lsangiz, aka, 100 dollar ishtab. Muxlislaringiz ham kuzatib turibdi, aka, hozir. Inshaalloh ko'raylik. Bitta ko'raylik, aka. Rosh keramik. Rosh keramikaga. Tepada, aha. Aka, obuna bo'lmagan ekansiz. Obuna bo'ling. Narigi qaysi u? Qarang, obuna bo'ling, aka. Aha, obuna bo'ling. Ana endi, aka, 1 dan 50 gacha xohlagan bitta soningizni ayting. 1 dan 50. Ha, 1 dan 50ga qaysi sonni yaxshi ko'rsangiz, shuni ayting. 8. 8. Mana, aka, bu pulni oling. Sakkizinchisiga sanang, xohlagan tarafingizdan. Bu yoqda 2000 so'mdan 200 minggacha pul bor. Mana sen o'taman, sen. Xohlagan joyingizdan sanang. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 20 sizniki, mana 8. Qani, menga ham bormi shu hozir? Nimaga 200 ming chiqmadi? Hozir 2000 ham chiqishi mumkin. 200 ming hammasi bor, aka. Nima deysiz, aka, muxlislaringizga? E, zo'r lekin. Реальный mi, aka? Реальный, реальный. Obuna bo'lishsinmi? Bo'lishsin albatta. Aka, bayramlar bilan. Obuna bo'lib qo'yamiz. Akamni taniganlar kommentariyaga yozib qolasizlar. Ters, ters.